İngiliz klublar muhbirlarımız aynı lokasyada öz faoliyatlarını olib boryaptılar. Umuman olganda, endamda biz hozir yana bir hamkasbimizga navbat bermoqchimiz. Ular bog'ning keyingi nuqtasidan bizga ma'lumotlarni yetkazadilar. Dilobar Yoqubova. Assalomu alaykum, bayram muborak bo'lsin. Marhamat, efirdasiz. Rahmat studiya. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Barchangizga yangilanish, yasharish, fasl Navroz olam muborak bo'lsin deymiz. Bu yilgi Navroz mana shu yangi O'zbekiston bog'ida o'zining yangilanish tantanasini nishonlash arafasida va aytish kerak, ushbu saxovat, mehr oqibat bayrami bugungi kunda respublikamizning barcha hududlarini qamrab olgan davlatimiz rahbarining qarori bilan bu yilgi Navrozni o'tkazish va tashkil etish bo'yicha belgilab berilgandek, ushbu bayram har kuning Navroz bo'lsin, jonajon O'zbekistonim g'oyasi ostida barcha tuman qishloq ovullarni qamrab olgan holda har bir mahalla xonadonlarigacha kirib bormoqda. Sayillar tashkil etildi, turli savdo yarmarkalari o'tkazilmoqda va ushbu qadim an'analarni, urf-odatlarni o'zida etgan namoyishli ko'rgazmalar bugun mana ushbu yangi O'zbekiston bog'ida aks etmoqda va ayni paytda men mana ko'rib turganingizdek Surxondaryo viloyati vakillari tomonidan tashkil etilgan pavilyondaman. Demak, o'yin kulgu avjida. Kayfiyat ko'taringki, barcha mana surxonliklarni o'ziga xos bir folklor jamoasi tomonidan tinglayotgan ushbu qo'shiqlar ham bayramga yanada ko'tarinkilik baxsh etishiga guvoh bo'lib turibmiz va meni yonimda mana hozir surxonlik vakilimiz. Avvalambor bayram muborak bo'lsin deymiz. Bugun Surxondaryoda qanday o'zgarishlar? Bayram kayfiyati qanaqa? Assalomu alaykum. Baroqa, bayramlar bilan. Mana boysundan biz yangiliklar bilan kelganmiz. Boysun mana folklor jamoasi shu yerda o'zining chiqishlari bilan aynı damda juda kayfiyatimiz ko'tarinki. Bütün O'zbekiston ahli Navroz bayramı bilan tabriklaymiz. Biz mana muhtaram prezidentimizga ming rahmat. İkkita baxshilik festivalini tiklab berdilar bizga. Boysun bahori festivallari tiklandi, xalqaro darajaga chiqdi. Mana bundan bizni hunarmandlarimiz, baxshilarimiz hammasi minnatdor. Mana hunarmandlarimiz mana Boysun bahori festivalida orqamizdagi mana fonda ko'rinib turibdi 25 metrlik kashtani tikishgan. Bu rekord, nomi rekord kashtamizni. Bundan yanada motivatsiya olib bu yerda mana Surxondaryo tikiladigan ya'ni hunarmandlar tomonidan turli mana bu kabi mana necha metr dediz bu? 20-25 metr. 30 ga yaqin ayollarimiz tikkan buni. Qiroq deyiladi bu. Bu 32 xil turdagi ranglar jilosida tikilgan hunarmandlarimiz tomonidan. Ya'ni Surxondaryoning o'ziga xos bir urf-odatlari, qadim an'analari mana shu kabi hunarmandchilik namunalari bor. Bugun o'zi umuman Surxondaryoda qanaqa o'zgarishlar? Mana yaqindagina davlatimiz rahbari Surxondaryoga tashrif buyurdilar. Yurtimizda juda ko'p o'zgarishlar bo'lmoqda. Xuddi shunday. Davlatimiz rahbariga rahmat. Surxondaryoda yaqinda tashrif bo'ldi. Juda ko'plab bizga mablag'lar bilan keldilar. Juda ko'plab bizni maktablarimiz, bog'chalarimiz, ijtimoiy soha, qurilish turli-turli iqtisodiy yo'nalishlarda juda katta-katta bizga imtiyozlar, preferensiyalar, yangiliklar bo'ldi, yordamlar berilyapti. Ming rahmat aytamiz. Mana siz turizm faoliyat, turizm sohasida faoliyat yuritasiz. Aynan bugungi kunda mamlakatimizda turizmni rivojlantirishga ham katta erkinliklar berildi, imkoniyatlar eshigi ochildi va Surxondaryoni ham aynan turizm salohiyati juda ham yuksak, to'g'rimi? Xuddi shunday. Adashmaymiz, respublikamizda 5-chi hech bo'lmasa o'rinda potensiali juda baland hudud hisoblanadi Surxondaryo viloyati. Mana davlatimiz rahbari tashrif chog'larida ham juda katta bizga yordam berdilar. Boysun Omonxona hamda Xo'jayipok sihatgohlarni bog'lovchi yo'lga 20 million dollar ajratiladigan bo'ldi. Albatta rahmat aytamiz hurmatli prezidentimizga. Va turizmni ko'plab yo'nalishlar bor. Masalan, aynan budizm yo'nalishida ham Surxondaryoda katta salohiyat bor va bugungi kunda ushbu turistik salohiyat butun dunyoga namoyish etilmoqda. Xuddi shunday. Yaponiya bilan hamkorlikda. Yaponiya bilan hamkorlikda ishlayapmiz. Budizm obyektlarimiz aytganingizda rosa ko'p. 10 ga yaqin budizm obyektlarimiz bor. Kampir tepa, Qora tepa, Fayoz tepa, Xolchayon Denov tumanida juda katta bu topilmalari Luvrdagi muzeylarda, jahon muzeylarida saqlanadigan topilmalar bor yerda. Hamkorlikda Yaponiya bilan ishlayapmiz birgalikda. Ular bilan mana shu buddizm yo'nalishida Katokyudzo Boba Termiz shahrini
faxriy fuqarosi. U kishi qilib ketgan ishlarini mana davomchilarini olib keldik. Yaponiyadan kelib bizda universitetimizda dars beryapti hozir bugungi kunda. Va umuman aytishimiz mumkin, bugun yurtimizda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Ayni paytda ham bir siyosiy jarayonlardamiz. Sizni o'zingiz mana shu jarayonlarga qanchalik Surxondaryo ahli befarq emasligi, bu jarayonlarda qanchalik faol etishiga tayyorgarliklar qanaqa kechyapti? Bizda tayyorgarlik juda avjida. Mana 3 ta katta gala konsertlar rejalashtiryapmiz oldinda. Umuman referendumga tayyorgarlik jarayonida yoshlarni misol uchun qamrab olish, milliondan oshiq yoshlarni qamrab olib madaniy tadbirlar o'tkazish rejalashtirganmiz. Albatta Surxondaryo ahli hammamiz bel bog'lab faol ishtirok etamiz. Katta rahmat deymiz va umuman aytishimiz kerak, bugungi kunda Surxondaryoda mana o'zingiz aytingiz, Boysun bahori bu xalqaro darajada nishonlanyapti. Turli festivallar o'tkazilmoqda va albatta bu jarayonlar hammasi mana shu mamlakatimizda yaratilayotgan davlatimiz rahbari tomonidan berilayotgan imkoniyatlarning, umuman ilgari surilayotgan tashabbuslarning bir amaldagi tasdig'i va bu haqda siz fikrlaringiz. Albatta fikrlarimiz ishonchli. Men bir narsani aytmoqchi bo'lib turdim sizga. Mana biz Boysun, mana hurmatli prezidentimizga ming rahmat. Boysun elidan mana nimalarni olib kelganmiz? Madaniy meros. Ya'ni bugun ushbu bayramga to'yona sifatida o'ziga xos bir yangiliklar bilan ham kelgansiz. O'zlaridan eshitdik. Assalomu alaykum. Yangilik bor bugun Surxondaryoda. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun respublikamizda juda ko'tarinki ruhda Navruz bayramini nishonlayotgan ekan. Biz Surxondaryodan respublikaning bayramiga eng qadimiy folklor qo'shiqlarimiz bilan, folklor chiqishlarimiz bilan, amaliy san'atimiz bilan, milliy qadimiy sozlarimiz bilan, qolaversa eng nomoddiy madaniy merosimiz durdona hisoblangan, faqat shu O'rta Osiyoda bitta hisoblangan g'ajirnay sozlari bilan tashrif buyurganmiz. Ya'ni bu soz bugungi kunda bilishimcha qayta tiklanyapti, shundaymi? Qayta tiklan, o'sha 80 yillar arafasida yo'qolib ketgan soz hisoblanadi. Men o'sha bobolardan so'rab, surishtirib, buni sof holatga olib kelib, xudo xohlasa kelajak avlodga sof holatda biz mana men shunday yetkazib beryapman. Chunki bu qadimda yo'qolib ketgan soz. Demak bugungi kundagi e'tibor natijasida mamlakatimizda mana shu qayta o'zini yo'qotib qo'ygan qadim an'analarimiz, mana shu kabi sozlarimiz qayta tiklanmoqda. Albatta, to'g'rimi? Buning sababchisi mana shunday tadbirlar, mana shu Navruz bayramlari, mana shu tadbirlar qancha ko'p bo'laversa, mana shu bizning nomoddiy madaniy merosimiz ro'yobga chiqib kelaveradi. Boshlanaveradi. Albatta, mana shu agar shunday bayramlar bo'lmaganda men bu soz tiklamay qolishim mumkin edi. Mana shu bayramlar tufayli eng nomoddiy madaniy merosimiz bo'lgan shu g'ajirnayni men qayta tiklab kelajak avlodga qoldirish maqsadida harakat qilib mana shu savolga keltirdik. Mana shu bugun hozir bu g'ajirnayni o'zim yasaganman, o'zim yaratgan cho'pon kimi chalib beraman. Bunda kuyam chalsa bo'ladimi? Albatta, o'zim yaratgan cho'pon kimi chalib beraman. Demakki bu qadimiy ohanglar bugun yanada yangilanib, o'zini sayqallanib, bugungi kunga mos tarzda rivojlanib bormoqda. Hurmatli teletomoshabinlar, demak mana hozir bizni yonimizda yana bir mehmonimiz Surxondaryodan. Assalomu alaykum, bayram muborak bo'lsin deymiz. Rahmat, rahmat, sizga ham muborak bo'lsin. Bugungi kundagi o'zgarishlar, umuman Surxondagi o'zgarishlar qanday? Juda ham yaxshi. Mana bugun Navruz bayramini kutib olyapmiz. Navruz bilan birgalikda butun tabiat uyqudan uyg'onmoqda bugun. Dehqonlarimiz bugun mana bugun chigit ekishga, ekin-tekin qilishga, chorvadorlarimiz dashtlarga otlanyaptida. Mana yaqindagina prezidentimiz, muhtaram prezidentimiz Termizda bo'ldilar. Termizda bo'lganlarida Termiz ota Al-Hakim Termiziy yodgorligida bo'lib, ziyoratgohida bo'lib, ziyorat qilib, o'zlari alohida duo qildilar. Mana shu ekin-tekinlarimizga, xalqimizga, butun shu O'zbekiston xalqiga duo qildilar. O'zlari alohida 5 minutlar o'tirib, bemalol o'tirib nima qildilar? Duo. Mana siz yangilanishlar misolida nimalarni aytasiz? Hamma narsa endi taqqoslaganda, solishtirganda bilinadi. Sizda esa buning uchun imkoniyat bor. Albatta, mana solishtiradigan bo'lsak, mana men deputat sifatida, mana bugungi kundagi deputatlar oldingi deputatlar emas. Misol uchun mana bahor keldi deyapmiz. Mana bahor oylarini mana 30 aprelda konstitutsiyamiz referendum o'tadi. Yangilangan konstitutsiyamizni, ha, bu ham muhim siyosiy tadbir. Bu yangi konstitutsiyamiz referendumdan o'tadi. Xalqimiz buni tasdiqlab beradi. Mana shunda
barcha boblarni biz qarab chiqdik-da deputatlar. Hamma boblarda o'zgarish bor. Hammasi bir insonni foydasiga-da shu inson xalqimizda farovonlik inson manfaatlari uchun albatta. Yani 65% geçiyor o'zgarayotgan konstitutsiyamizda juda ko'plab moddalar kiritilmoqda ve bundan tashqari aytishimiz kerak. Xalqimiz umuman Surxon ahli ham mana shu jarayonlarga befarq emasligidan ushbu konstitutsiyaga 220 mingga yaqin takliflar kelib tushgan va ularning aksariyati juda ko'pchiligi mana shu konstitutsiyada o'rin olmoqda, to'g'rimi? Juda ko'p takliflar kiritildi. Shaxsan men o'zim tomonidan mana 91 moddasiga taklif kiritdim. Umuman juda ko'p takliflar kiritildi. Mana bugungi kunda deputatlarımız bunu o'sha xalq orasida targ'ibot qilyapti. Mana shu yangi konstitutsiyamiz qanchalik xalqparvar ekanligini targ'ibot qilyapmiz. Nasib bo'lsa referendumdan o'tib olsak, bu siyosiy tadbir ham juda yaxshi o'tadi deb o'ylayman. Albatta bu o'z-o'zidan bo'layotgani yo'q. Albatta bunga katta siyosiy iroda, bunga katta yurtimizdagi shu olib borilayotgan islohotlar sabab. Albatta, albatta bu islohotlar ayniqsa mana yurtboshimiz rahbarligida mana Surxondaryoda bo'lib qaytganlarga bor yo'q mana bir hafta bo'lyapti. Butun Surxon xalqi bundan juda katta motivatsiya oldi desam xato qilmayman-da. Mana Surxondaryoga borganda o'zlari rulda o'tirib avtomashina haydadilar. Ya'ni shu yo'lni qandayligini, sifatini bilish maqsadida. O'sha yo'lda hozir mana bir haftadan keyin borsangiz, tep-tekis. Asfaltlar qilindi. Davlat rahbarining mana shu hududlarga tashrifi har bir sohada o'ziga xos o'rganish o'zgarishlarga, yangilanishlarga turtki bo'lmoqda. Katta rahmat, bayramingiz muborak bo'lsin deymiz. Albatta, bugungi kunda mana shu Surxondaryoda baxshilik san'ati qayta tiklanib, o'zining yangi umrini boshlamoqda va meni yonimda mana baxshilardan biri. Bugungi bayramga qanday sovg'angiz bor? Avvalambor assalomu alaykum. Bütün yurttaşlarımızda, bütün bana yelimizde, halkımızda Navruz'u alan bilen tebrikleyim ben. Şu fırsattan faydalanıp yurtbaşımda min mertte rahmet demekçim ben. Çünkü bana bakşılardın başı Osman'da, bizlerge bakşı mektepleri açıp verdi. Bana bakşı merkezleri açıp verdi. Juda hazır, coşup, şu dombura çirtip yurtbaşımda dosttan kıp kıylamakçımız. Hani işte ilikinde. Uşlayım, sazım kulga uşlayım. Ey Özbekistan, elimde bana Nevruz olama. Bu toylarda bir termemde başlayın. Abad buldu Özbekimnin beşleri. Ay yine abad buldu her bendenin kuşları. Bunda yangi O'zbekiston bog'larida bayram bo'layapti. Bu sharoitlarni yaratib bergan yuzlardan ostina yurtboshimning yoshlari. Albatta mana shunday tinch yurtgagina shunday kuy qo'shiqlar, bayramlar yarashadi va albatta biz yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin deymiz. O'zbekona aytganda xalqimizning to'ydan, bayramlardan bosh chiqmasin va jarayonlarni kuzatishda davom etamiz. O'zbekiston 24 telekanalidan uzoqlashmang. Rahmat, minnatdorlik bildiramiz.